Assalomu alaykum akalar. Bugun obzorimizda Infiniti G35 modeli bo'ladi. Mashinamizning sirazi informatsiyasini aytib o'taman. 2008-yil ishlab chiqarilgan, 182 ming kilometrga hali chiqmagan. Motorimiz 3,5 litr, stage 1 da nulyoy filtrlar bilan turibdi. Mashinamiz juda ham zver va motori ideal holatda. Korobkasi avtomat korobka, korobkasi ham ideal holatda. Xadavoyi ideal holatda, sababi bir hafta oldin vest xadavoylari qilingan. Mashina narxini ham aytaman. Narxi 12,200 AQSh dollari. Bemalol murojaat qilsanglar bo'ladi. Endi mashinani bitta tuninglarini va o'zini ko'rib chiqamiz. Slanoviy ko'st, ya'ni jemchuk rangda, juda ham chiroyli. Oldi faralari gezar ketmagan. BBS kovunli diskalar turibdi. Balonlarning holati ideal holatda. Kurgovoy tonirovka, hattoki lyuklarigacha bor mashinamizning. Sizlar bilan bitta orqa rakursini ko'ramiz. Polniy выхлопной trassa NMZdan tortilgan. Orqasida o'zini spoileri va kamerasi. Eng qizig'i mashinamizda hattoki propan ham bor. Optikalarni ham ko'rsanglar bo'ladi. Juda ham chiroyli va derski. Eng qizig'i shu ot kuchlariga qaramang, mashinamizda shaharda 12 ta benzin yeydi, bossanglar 14 ta 15 ta benzin yeydi. Endi sizlar bilan interyerini bitta ko'rib chiqamiz. Такой shokoladniy rang bilan bejviy kombinatsiya qilingan. Sidenlarimiz polniy elektropaket, двухэтапный память sidenlari ham bor. Sidenlarimizning usti polniy material bilan qoplab qo'yilgan, holati ideal holatda. Avtomat korobka, o'zini changer monitori, klimat kontrol zonasi, juda ham chiroyli so'g'ati, o'zini monitori, multifunksionalni ruli, cruise control, hamma narsasi bor. Hattoki stabilizatsiyani o'chiradigan rejimlargacha bor. Stiklopodъемniklar, detskiy rejimlar, qo'ylarni boshqaradigan rejimlar, lyuklarigacha mavjud. Mashinamizning interyeri ham ideal holatda turibdi. Okalar, kimga shu mashinamizni qiziq bo'lsa, narxini eshitdinglar. Narxi atiga 12,200 AQSh dollari. Stage 1 da popkornlargacha bor, propanlargacha bor. Ideal holat.